betlar quriydi. Keyin buni ikki xil uchga ajratamiz. Kattasini addinni qilamiz. Maydasini addinni qilamiz. Kattalari ekspertga boradi, chepillarga mana bilasiz. Mana bunisi ya. Uzum zaliklariga. Bu ham endi yaxshisi-da, mana katakondan yaxshi. Mana bunisi kompotlarga beramiz. Uchinchi soatda. Qolgan egilganiga 25-30 yil bo'lgan. Asosiy mahsulotimiz mana shu. Asosan o'zimiz mayiz hisoblanamiz. Mana bu ko'rgan ayollarimiz ko'rganda har 3 xil, 4 xil ajratib.